Сразу buni ota onalarga jo'natib qo'yasizlar. Mana ko'ryapsizlar, maktab boshlanadi yaqinda. Ha deb 12 varaqlar daftar olib beryapmaysizlar. Bitta dazmol bilan ishlang, hal. Mana ko'ryapsizlar, juda oson. Bitta dazmolni olasizlar, shuni qizdirib olasizlar, bo'ldi. O'sha daftari to'ladi, tashlab yuborib, yoqib yuborishga shoshilmanglar. Buni pul tejash bo'ladi. Pul tejash. Bilasizlar, hozirgi paytda коммуналка, bir narsaga, свет, mana shunaqa to'lovlar o'ta ko'payib ketdi. Bu sizga ancha yordam bo'ladi. Bo'ldi, dazmolni qizdirasiz, bo'ldi. Ishingiz hal. Mana yangi daftar bo'ladi, 12 varaqli. Yaxshilab bitta-bitta dazmollaysiz, bo'ldi. Ishingiz hal. Bu videoni сразу ota-onalar gruppasiga ham, o'sha qarindosh urug'lar gruppasiga ham, do'stlar gruppasiga ham, hamma gruppaga tarqatish kerak. Сразу tarqatish kerak. Bu лайфхак dan foydalaninglar, ota-onalar. Sizlarga juda-juda muhim bu va kerakli video. Iloji boricha tarqatamiz, kanalga obuna bo'lamiz.